Juma kuni borar bo'ldim jumaga. Yarim yo'lda tushib ketdim yamaga, cho'ntagimni urib ketdi kamiga. Shuning uchun borolmadim jumaga. Jumadagi Jumaboyga jo'r bo'lib, birga o'qiy dedim unga xo'r bo'lib, namoz o'qib yuray dedim zo'r bo'lib, juma kuni borolmadim jumaga. Nur yo'lida turgan edim yurolmay. Oyoq og'rib uyimgayam ketolmay, pul yo'qotib o'zimgayam kelolmay, bir do'ndiqcha gaplar otdi so'ralmay. Dardim yomon, darmonim yo'q, dad dedi. Hech kimim yo'q, uylarim hayhot dedi. Yuring bugun qiling bizni shod dedi. Ozgina bir vijdoningdan sot dedi. U do'ndiqcha tortar bo'ldi domig'a. Gap boshladi chaqirib olib yonig'a. Sherik qilar bo'ldi shurmoy nonig'a. Tashna qildi qaynab turgan qonima. Ketdi tahoratlarim chil-chil sinib. Hayollarim ketdi osov ot minib. Loyqasa suv ketmaydi hech ham tinib. Uyga qaytdim vijdon otini minib. Uyda ham bor zo'r do'ndiqcha bemalol. Yostiqdoshim, uyadoshim juft halol. Ba'zi qiliqlari qilar meni lol. Kulib-kulib charchab qolmang deydi chol. Shu do'ndiq deb charchasam ham mayliga. Yo'q deyolmay anavi do'ndiq layliga. Nima bo'lsa bo'lsin mayli mayliga, borgim kelar qizg'aldoqlar sayliga. Jumadagi Jumadilla jo'ramday. Namoz o'qib o'tiradi to'ramday. Qarang zamonamiz zo'r xurramday. Namoz o'qiganlar yursin to'ramday. Andijonda Qurbon bilan Berdali. Xorazmda Shavkat bilan Saydali. Toshkentdagi To'ram bilan Turdali namoz o'qigani bo'ldi mana foydali. Yana juma boraman men jumaga. Ko'rinmasdan o'sha do'ndiq damaga tushib ketmay hech qandayin yamaga. 2 kun yo 3 kun oldin borib olaman jumaga. Jumadan so'ng kutaman men ko'pirda. Xohlagancha cho'ntagimni o'pirda. Cho'ntagimni o'pirib olib ko'pirda, yana juma bo'lib qolma so'qirda. Aziz yurtdoshlar, ertangi Qurbon hayit bayramlaringdan hammalaringni tabriklayman.